Nima balo, yana gap so'z, butun shahar, butun СМИ gapirib yotibdi. Kim nima qurmoqchi bu yerda? Bu hozir Inson Shavkatni xususiy tadbirkor, investitsiya kiritaman deb mana bu holatga olib kelgan. 23-yilda yana o'ryapti, mana ham забор bilan o'rab turib, mahalla binosini buzyapti. Mana площадка ni ham biz tashyapti. O'ng tarafida детский площадка bo'lgan. O'rtada fontan bo'lgan. Bular o'rganyapti-da. Birinchi bilishar, qarashadi, keyin tashlandiqqa aylantirishadi, keyin yopishadi sekin, daraxtlarni yo'qotishadi, betonlashadi. Shu bilan ana qarabsanki, zo'r uchastka. Atrofdagilar ham, ha, mayli, bo'pti, bir balo bo'lsin, bunaqa yotgandan ko'ra deydi. Shahar prokurorisiz. Qarang bu masalalarga. Kim qaraydi, sizlar qaramasalaring? Bu nima degan gap? Bu jinoyat-ku bu. A kimdan norozi bo'ladi xalq? Bu hammasi, bu atrofdagilar, nechta odam bu yerda yashaydi? Shavkatni hozir jinoyat ishi qo'zg'atildi. Buni сразу biz xabar topganimizda. Mana endi qarang, man sizga shu topshiriqni berdim. Butun shaharda xatlov qilindi. Xalqqa qaytarib bering buni. Xo'p, bo'ladi. Bu xalqniki bu. Hech kim, hech qanaqa tanish bilish bo'lmasin. Следи за этим. Есть. Bularni orqasidan baribir ham qanaqadir kuchlar borda, yigitlar. Понимаешь? Простой odamlar bu ishni qila olmaydi. G'o'ddaygan, o'zidan ketgan блатной lar bu ishni qiladi. Hozir aytganingizdek, javobgar qilib Показательно накажем. Hamma забор ini oldirib tashlaymiz. Tekislab bu yerga детский площадка ni восстановить qilib, odamlarga joyini qaytarib beramiz. Xuddi Archa shunday. bayram qilib yubormanglar. Shaharda dizayn kodini o'ylash kerak, bu muhim masala. To'ppa to'g'ri, u bor dizayn kodi. Man ko'rib turibman sizlarni dizayn kodlaringni. Sharmanda, hamma joy gul bosib ketgan. Man aytgandek, na блатной qoladi, na o'zidan Xo'p, bo'ladi. ketgan qoladi. Jazo muqarrar. Shunday qilamiz. Rahbarimizga Xo'p, bo'ladi. qilgan gapda. Xo'p, bo'ladi. Hamma teng, понятно? Sizlar qarab yuringlar. Xo'p, bo'ladi. Salom sotish bo'ptimi? Rahmat. Sizga Ishonchni oqlayman. Ishonaman. Siz ham o'zingizni ko'rsating. Siz ehtiyot bo'ling, dizayn kodu и так далее. Hokimga yetkazing, mana sharmanda qilmasin.